Bu hech qanaqa Florida yoki Mayami emas. Bu o'zimizni Toshkentda, Mirzo Ulug'bek rayoni, Центр Луначарский da eng asosiysi, analogi bo'lmagan uyni bugun sizlar bilan birgalashib ko'rib chiqamiz. Yaxshilab joylashib, choy, kofe damlab yuboringlar. Ketqizgan vaqtinglarga achinmaysizlar. Eksklyuziv bo'lgan video обзор ni bugun sizlar bilan qilamiz. Har doimgidek mana bu zonaga o'zinglar bitta baho berasizlar. Mana bu haqiqiy kamin bo'ladi, ya'ni o'tin tashlab, o'tinda yonadigani. Mana hamma jihozlarigacha olib kelib qo'yilgan, televizorlar qo'yilgan. Mana bu yerda даже mana потолок ga o'zinglar bitta baho beringlar. Bluetooth orqali o'zinglarni yoqtirgan ashulalarni eshitsanglar bo'ladi. Hamma joyi tosh qilingan. Mana bu лежак larni qaranglar. Hammasi брендовый, eng qimmat лежак, eng qimmat лежак lar o'rnatilgan. Mana bu basseynni qaranglar, basseynni. Ye, mashalloh. Niyat qilganlar videoga bitta layk bosing. Shaxsan men mana shu ko'zim bilan ko'rib maza qilyapman. Kelib bu yerda просто ko'rish kerak, просто maza qilasizlar. Mana bu daraxtlar ham bor, palon pulli daraxtlar ekilgan. Har bitta daraxtni ko'rasizlar ham, o'zini tagida mana shunaqa подсветник lar o'rnatilgan. Bu shomga yaqin yanada go'zallik bag'ishlab turadi. Ko'rgan ko'zga shunaqa приятный ko'rinyapti. Shaxsan menga juda ham yoqdi. Bu xonaga keladigan bo'lsak, bu xonamizda namozxona bo'lyapti. O'zini ichida tahoratxona sharoitlarini full qilib qo'yilgan, ko'ryapsizlar. Ana endi birinma-ketin hovlimizdan sizlar bilan birgalashib ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda bitta basseynga tashlab olib, mana bu лежак larda bitta напитка larni ichib, mazza qilib o'tiradigan joy bo'libdi. Kelinglar, endi sizlarni hovlimizni boshlab ko'rsatib beraman. Bu yoq tarafda mana, ya'ni orqa tarafdan olib o'taman sizlarni. Kelinglar. Mana bu daraxtlarni ko'ryapsizlarmi? Daraxtlar, mana shu зеленый zonani tushunadigan akalar o'zinglar bitta-bitta sanab olsanglar bo'ladi. Bu yoqda nechi pulli daraxtlar turganini. Bu yoqda barbekyu zona turibdi, ya'ni mangallargacha o'tiradigan joylar va oshxonadan kirib chiqsanglar bo'ladi bu zonaga. Va bu yoqqa keladigan bo'lsak, bu yoqda bizada mana shunaqa fontanlarimiz ham bor. Mana fontanlarni ko'ryapsizlar, fontanlarimiz ham bor. Ovozi shunaqa приятный, mazza qiladi eshitgan odam. Kelinglar, uyimizni yer maydoni naqd 20 sotini tashkil qiladi. Yashash maydoni 750 kvadratni tashkil qiladi. Bu yer, eng asosini aytayim, aka, eng asosiysi, ichini ko'rsangiz maza qiladi, kompot bo'ladi bu uyga, ishonavering. Mana kirib kelishdan sizlarga boshlab ko'rsatib beraman. Bizada mana to'g'rida avtomatik darvoza, ya'ni asosiy kirish qismi. Asosiy kirish qismidan sizlarga tushuntirib beraman. Bemalol bu yoqqa uchta mashinalarni sig'dirsanglar bo'ladi. A bu yoq tarafiga keladigan bo'lsak, bemalol ikkita mashinalarni yopiq joyda turadi. Bu esa uyimizni isitish tizimiga javob beruvchi xona, ya'ni котельный xonamiz bo'lyapti. Котельный ni ham ko'ryapsizlar, o'zinglar baho berib qo'yasizlar. Eng asosiysi, qimmat santexnikadan foydalanishgan. Bu yoqdan, ya'ni personalni xonasiga kirib kelsa ham bo'ladi. Bu yoqda ham uchta yotoqxona, o'zini ichida санузел va oshxonalariga ega bo'lgan. Va bu yoqni ko'ryapsizlar, avtomatik darvoza ham o'rnatilgan. Bu yoqdan to'g'ridan to'g'ri personal xonasiga kirib ketsa ham bo'ladi. Elektromobil uchun zaryadkalar o'rnatilgan. Va to'g'ri kirar ekanmiz, manga eng yoqqan joyi, bu uyimizda naqd ikkita darvoza bor. Birinchi mahalladan, birinchi, ya'ni ko'chadan kirsanglar ham bo'ladi, narigi ko'chadan kirsanglar ham bo'ladi. Mana buni daraxtlarni qaranglar, har bitta daraxt tagiga erinmasdan mana shunaqa chiroyli подсветник lar qilib qo'yilgan. Qaranglar, shomga yaqin qanaqa o'zini go'zalligini namoyon qilyapti. Mana bu gullarni e'tibor beringlar. Bu yerda ishlatilgan narsalar просто mehriga qo'shib pulni ham ayashmaganligi shundoq namoyon bo'lib turibdi. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, bizani uyimizni asosiy kiraverish qismi bo'lyapti. Kelinglar, sizlarga shu rakursdan ham bitta ko'rsatamiz. Ana endi uyimizni ichini ko'rib chiqamiz. Mana o'zinglar bitta baho berib qo'yasizlar. Qaranglar, bu yoqda to'g'rida, ya'ni orqa ko'chadan kirsanglar ham bo'ladi. Ana endi, inshaalloh, niyat qilgan hammamizga eng kamida mana shunaqa fayzli xonadonlar nasib qilsin. Ana endi ketdik, bu go'zal uyimizni ichini ko'rib chiqamiz. Yani uyimizni kirib kelish, ya'ni прихожая qismi. Kirishimiz bilan birinchi o'rinda bizada гостевой санузел bo'lyapti. O'zinglar bitta baho berib qo'yasizlar. Va shuni yonida кладовка uchun ajratilgan, ya'ni bu yerda Wi-Fi simlarigacha mana yashil turibdi. Va mana qaranglar, kirishimiz bilan прихожая da mana shunaqa chiroyli, qaranglar, студийный formatda o'tirib mazza qilib o'tiradigan joy qilib qo'yishgan. Lekin menga yoqqan joy, keling, keling, mana buni qaranglar. Ya mashalloh, студийный formatda hol va zal, qaranglar, juda ham chiroyli. Shaxsan menga bu yerda tanlangan ranglar juda ham yoqdi. Operator, mana bitta brendni ko'rsatib qo'yaylik, bilganlar biladi. Мягкий divan, mebellar hammasi итальянский brendga tegishli. Mana bu yerda oila davrasida mazza qilib o'tiradigan zona bo'libdi. Shaxsan menga juda ham yoqdi. Hammasi mana haqiqiy натуральный tosh. Ana endi kelinglar, birinma ketin bu uyimizni sizlar bilan birgalashib ko'rib chiqamiz. Birinchi xonamizni Kirishimiz bilan o'zini ichida гардеробный si va санузел iga ega, hamma joyi tosh bo'lib yotibdi. Ranglarni ko'ryapsizlar ham, kirganinglarda ko'zinglarni og'ritmaydigan rang bo'lgan. Va xonamizni o'zinglar bitta baho beringlar. Kattaligini qaranglar, kattaligini, gap so'z bo'lishi mumkin. Shu xonadan bitta mana bu вид ga o'zinglar baho bering. Ertalab turib bitta kofeni olib, shundoq eshikni olib, shundoq eshikni ochib, basseynga bitta tashlab berishingizga necha. Qarang, niyat qilganlar bitta shu joyda layk qizartirib qo'yamiz. Kelinglar, endi sizlar bilan keyingi xonalarni ham ko'rib chiqamiz. Ro'paramizda ham xuddi shunaqa планировка da, уже rangi sal boshqacharoq bo'lyapti. Bu uyimizda ko'ryapsizlar, полностью chiller sistema, ya'ni hamma joyda va kolonkalarni ham ko'rayotgan bo'lsanglar, Wi-Fi tizimigacha o'rnatilgan. Bu xonamizga kirishimiz bilan xuddi shunaqa планировка da bo'lyapti, ya'ni гардеробный, санузел i o'zini ichida. Uyimizni umumiy yashash maydoniga keladigan bo'lsak, 750 kvadratni tashkil qiladi. Hammasi, aytib o'tgandek, итальянский brendga tegishli. Bu xonamizdan mana shunaqa ajoyib bo'lgan вид ga turibdi, ya'ni basseynga to'g'ridan to'g'ri chiqish eshigi tashlab ketilgan. Xonalarni размер i bir xil bo'lyapti bizada, просто bu yoqda rangida farq qilyapti. Va ayollarimizni ko'proq vaqtini o'tkazadigan xona, ya'ni oshxona. Ayollarimizni yoqsa, bitta yurakchani qizartirib qo'yasizlar. Qani, bismillah. Mana bu xona, oshxonani qaranglar, o'zinglar bitta baho berib qo'yasizlar. Mana, hamma joy haqiqiy tosh va bu yoqda mana посудомойка largacha brendiga bitta baho beringlar. Buni ayollarimiz manimcha yaxshi bilishadi. Ayollarimiz hamma narsa qilyapti. Mana shu yerda hamma narsa Smeg brendiga tegishli bo'lyapti. Bu yoqda ikkitadan холодильник, ikkitadan холодильник lar bo'lyapti, birinchisi va ikkinchisi bo'lyapti. Va bu yoqda электронный plita bo'lyapti, ko'ryapsizlar, sensor orqali boshqariladi. Bu yoqda ham xuddi shunaqa hozirgi, mana bu rangini ko'ryapsizlar, hozirgi zamonda trendga chiqayotgan ranglardan foydalanishgan. Va bu eshigimiz bizani orqa tomondagi barbekyu zonaga olib chiqadi. Barbekyu zonani qaranglar, oila davrasida, do'stlar davrasida mazza qilib o'tiradigan joy bo'libdi. Shaxsan menga mana shu oshxonani o'zi ham juda ham yoqdi, gap yo'q. Niyat qilganlar shu joyda bitta laykni bosasizlar. Va ikkita eshik qoldirib ketilgan, bu yoqdan kirib, bu yoqdan chiqsangiz ham bo'ladi. Va bu xonamizga ham keladigan bo'lsak, xuddi shu o'sha планировка, faqat bu yerda ranglari ajralib turibdi. Ichida o'zini гардеробный si, санузел i. Va eslatib o'taman, har bitta xonada, bu yoqda qaranglar, endi bu yoqda вид i sal boshqacharoq. Qanaqa desanglar, bu xonamizdan mana shunaqa водопад ga chiqib turibdi. Qaranglar, водопад ni ovozi, mazza qilib mana fontanni ovozini eshitib o'tiradigan joy bo'libdi. Va har bitta xonamizda mana shunaqa datchik o'rnatilgan, ya'ni xonani haroratini mana shu datchik orqali boshqarsanglar bo'ladi. Bu xonamizga keladigan bo'lsak, bu yoqda bizada прачечный xona bo'lyapti. Стиралка ham qo'yilgan, hamma sharoitlar ayollarimiz uchun maksimum qilib qo'yilgan. Va bitta narsani e'tibor beringlar, eshikni ranglariga. Mana bundoq yopganimda bor, mana devor bilan uzoqdan qarasa, xuddi bir eshik yo'qdek, lekin yaqindan kelsanglar, ko'rinadi. Bu esa umumiy mana shu birinchi etajimizni garderobi bo'lyapti. O'zinglar bitta baho berib qo'yasizlar. Va bizada oxirgi yotoqxonamiz. Bu xonamizni ham to'g'ridan to'g'ri mana ochib qo'yganmiz, shundoq гардеробный si, санузел i va yotoqxonamiz. Bu yoqda, aytib o'tgandek, xonalarni размер i bir xil, bu yoqda faqatgina tanlangan ranglar farq qilishi mumkin. Sistema, Wi-Fi sistema o'rnatilgan. Niyat qilganlar, inshaalloh, hammamizga mana shu yilda eng kamida mana shunaqa fayzli xonadonlar nasiba ro'za aylasin. Mana buni qaranglar, bu yoqga kelgan mehmoninglar mazza qilib dam olib ketadigan joy bo'lgan. Shaxsan menga juda ham yoqdi. Inshaalloh, mana shu videoni ko'rib turib layk bosgan har bir insonga eng kamida mana shunaqa fayzli xonadonlar nasib qilsa. Mirzo Ulug'bek rayonidan mana shunaqa eksklyuziv bir etajli uy qidirayotgan do'stingiz bo'lsa, bu videoga layk bosib, hoziroq o'ziga jo'natib qo'ying.